O'g'lim, chiroyli deganda mana diskont tushuniladi. Diskontda super chiroyli 0012 aksiyasi bo'lyapti. Menga o'xshabdi. Katta xolangga o'xshab yurma yoqqa. Ha, mana yozni jaziramasdan PPN bosib qolayotganlar uchun Aufit konditsioneri 12 oyga 359 ming so'mdan. Ada, bundan chiroylisi bor. Bor, mana qichig'i bor. Premier konditsioneri 12 oyga 399 ming so'mdan. Mana o'g'lim, qo'limda turgan Samsung Galaxy S Galaxy adi. Ha, Galaxy S26 Ultra telefonlari 12 oyga 1 million 698 ming so'mdan. Chiroylimi? Chiroylimi? Chiroyli. Bu nima yo'q, tushunmayapti beparosat. O'g'lim, mososoraman, mana oshqovoqni ishlat. Men seni bekorga bekka olib kelganim yo'q. Premier sovutgichlari 12 oyga 199 ming so'mdan. Chiroyli ekan adi. Bu nima yo'q, tushunmayapti beparosat. O'g'lim, yaqinda jahon chempionati boshlanadi-da. Ana shunga Premier Smart televizorlari 12 oyga 229 ming so'mdan ekan. E dada, men futbolga qiziqmayman. Ha, sen qiziqmasang, men qiziqardim-da. O'g'lim, mana Honor 600 telefonlari 8 ga 256 talik. 12 oyga 699 ming so'mdan ekan.